Jismonan sog'lom va aqlan salohiyatli yoshlar o'z yurtining qudrati va ravnaqiga zamin hozirlaydi. Shu bois ham bugun yoshlar masalasi davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri etib belgilangan. Yigit-qizlarni kasb-hunarga o'rgatish, bandligini ta'minlash va ularning muammolariga yechim topish maqsadida joylarda sektorlar rahbarlari tomonidan yoshlar bilan turli uchrashuvlar hamda davra suhbatlari tashkil etilmoqda. Surxondaryo viloyati Muzrobot tumani 3-sektor rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan tadbir ham ayni maqsadga qaratildi. Yangi yer mahallasida yoshlar bilan o'tkazilgan uchrashuv samimiy va do'stona ruhda, ochiq muloqot tarzida kechdi. Yangir mahallasida yoshlar bilan uchrashuvda 56 ta murojaat kelib tushdi. Shundan 26 ta murojaat ijobiy hal qilindi. Yangir mahallasida aholi soni 4789 nafarni tashkil etadi. Shuna ayollarimiz 2287 nafarni tashkil etadi. Shundan 56 nafari ayollar daftariga kirgizilgan. 2255 nafar yoshlardan 22 nafar yoshlar daftariga kirgizilib, bugungi uchrashuvda shularning ichidan 16 nafarini murojaat hal bo'linib, bittasiga moddiy yordam, 15 nafari murojaati ijobiy hal qilindi. Maqsad yoshlarni, ayollarni ish bilan ta'minlab ularni doimiy daromad manbayiga ega qilishdan iborat. Biz bu bilan cheklanib qolmaymiz. Tumanimizda faqatgina Yangiyer mahallasida emas, 37 mahallasida mana shunday yoshlar, ayollar bilan uchrashuvni tashkil qilish niyatidamiz. Muzrobotlik Muqaddas Mamatovaning qo'lida yaxshigina hunari bor. Yoshligidan uning tikuvchilikka qiziqishi baland. Ammo ushbu faoliyat bilan shug'ullanish uchun tikuv mashinkasiga ehtiyoji bor edi. Tuman 3-sektor rahbari va yoshlar uchrashuvida qatnashgan Muqaddas ayni masala yechimida ko'mak so'rab mutasaddilarga murojaat qildi va uni ko'pdan buyon o'ylantirib kelayotgan muammo shu yerning o'zida ijobiy hal etildi. Tikuvchiman. Mashinkam yo'qligi sababli uchrashuvga qatnashib, tikuv mashinkasi so'rab murojaat qildim. Mana bugun menga subsidiya asosida mashinka berishdi. Mana shu mashinka bilan men o'z ishimni yo'lga qo'yib, tikuvchilik qilmoqchiman va o'zimni bandligimni ta'minlamoqchiman. Ishli bo'lish xoh oliy ma'lumotli bo'lsin, xoh o'rta maxsus ma'lumotli har bir yoshning orzusi sanaladi. Tadbir davomida yoshlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha o'tkazilgan mehnat yarmarkasi ko'plab yigit-qizlarning ana shunday orzulariga qanot bo'ldi. Albatta, yaxshi ishni ham, iqtidorli xodimni ham topish oson emas. Ammo ikkisi bir nuqtaga kelgandachi. Farangiz Toshpolatova oliy ma'lumotli bo'lsa-da, hozirda o'z mutaxassisligi bo'yicha ish izlab yurgan edi. Muzrobot tumanining Yangiyer mahallasida o'tkazilgan ushbu mehnat yarmarkasi uning ham muammosi yechimiga asos bo'ldi. Bu yarmarkaga men o'z arizam bilan murojaat qildim. Murojaatim inobatga olinib, tumandagi 8-iyunga fizika fan o'qituvchi sifatida ishga joylashdim. Ishsiz yurgan edim, ya'ni bunga sabab vaqtincha bola parvarishda yurganligim edi. Shu bugundan boshlab ishga joylashdim. Mana shunday yarmarkada biz yoshlarga berilayotgan imkoniyat, nafaqat menga o'xshagan ishsiz bo'lib yurgan yoshlar uchun mana shunday yarmarkalarimiz o'tkazilishi ayni muddao. Muzrobot tumanining Yangiyer mahallasi markazdan biroz olisda joylashgan. Shu bois oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilish masalasi hudud ahliga biroz noqulaylik tug'diradi. Ushbu jihatlar e'tiborga olingani holda mahalla guzarida o'tkazilgan tadbir davomida aholi uchun arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari yarmarkasi ham tashkil etildi. Mana yarmarka o'tkazilyapti mahallamizda. Mana shunday arzon mahsulotlar kelib turishini aholimiz bozorga borib sarson bo'lmay, mana shu yerlardan savdo qilishini xohlaymiz. Mana men ham yarmarkada qatnashdim. Narsalar arzon ekan, mahsulotlardan savdo qilayapmiz. Mana shunday yarmarkalar ko'proq bo'lib tursa, bizga ancha yengillik bo'laydi. Shuni tashkil qilgan rahbarlarga rahmat. Bugun ko'pgina fuqarolarimiz kelib murojaat qilib, shu yerning o'zidan muammolarini yechishdi. Bu yerda ana mehnat yarmarkalari bo'ldi. Bu yerda ham arzonlashtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini xalqimiz yana bir karra arzonroq narxda olib, o'sha uydagi obodonchiligi uchun sarflashga harakat qilyapti. Bundan tashqari albatta biz keyinda mana yaxshi tashabbuslar bilan ishlarimizni umiddamiz. Yana bir narsani ta'kidlamoqchimanki, nasib bo'lsa elimizga, yurtimizga mana bahoriy ekinlarni ekib, hamma tomonlama juda bir obod qilamiz degan niyatdaman. Muzrobot tumanida sektorlar rahbarlari tomonidan bu kabi uchrashuvlar muntazam ravishda o'tkazib boriladi. Avvalgi uchrashuvlarda mazkur hudud ahli Yangiyer mahallasiga yangi bino qurib berishlarini so'rab murojaat qilishgan edi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, mahalliy tadbirkor tomonidan ushbu muhtasham mahalla guzari qurilib, foydalanishga topshirildi. E'tiborlisi, unda mazkur mahalladagi hokim yordamchisi va yoshlar yetakchisi mahalla raisi bilan hamkorlikda o'zaro bir-birlarini qo'llagan holda faoliyat ko'rsatishmoqda.
Mahallenin hakimdi yardımcıları, yaşlar yetekçileri, hamkorlukda iş olib bormoqdamiz. Bularam bizga juda katta yordam bermoqda. Oldingi vaqtda biz eski tashlandiq binoda o'tirib faoliyat yuritar edik. Hozir esa mana ko'ryapsizlar, 3-chi sektor rahbari tashabbusi bilan ushbu binoni tadbirkorimiz bilan birgalikda qurib bitkazib berishdi. Eng asosiysi, hozir bu yerda tikuvchilik, sartaroshxona, oyoq kiyimlar, ta'mirlash xonalari, do'kon, oshxona, boshqalar sad ishlab, kamida mana 10-15 kishi ishli bo'lib faoliyat yuritib boshladi. Muzrobot tumanining Yangi yil mahallasida tashkil etilgan tadbir doirasida obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari ham amalga oshirildi. Mazkur mahalladagi ariq zovurlar qazilib, tozalandi va mevali hamda manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Guldiyor ko'chasining qishda loy, yozda chang bo'lib, aholiga turli noqulayliklar keltirib chiqarayotgan 1 kilometrdan ziyod qismi tekislanib, tosh shag'al to'kildi. 68 yoshdaman. Men shu mahallaga yashaganimga 60 yil bo'layapti. Mahallamiz 3-chi sektor hududiga qaraydi. Qishda yuralmaydigan, yozda changni ostida qoladigan, maktab bolalari, desert bolalari qiynaladigan ahvolda edi. Shu mahallamizda hamma ko'chalar tosh to'g'ilib, juda obod bo'ldi. Xalqimizga e'tibor berayotgan prezidentimizga rahmat. Bu yo'llarni xalqimiz orzu qilib kelgan. Qachon bizning yo'llarimiz asfalt bo'ladi, qachon bizning yo'llarimiz tosh yo'l bo'ladi? Odamlarimiz to'y tomoshaga, maktabga erkin borib kelamiz deb orzu qilgan, lekin mana bugun orzu amalga oshyapti. Hamma narsa obod bo'ladi, buni ko'klamlashtirish bo'layapti. Ko'chalarga odamlar gul ekayapti, daraxt ekayapti. Hamma o'zini hovlisini obod qilyapti. Xalqimiz juda millatdor bo'lib turibdi hozir. Kunning ikkinchi yarmida Muzrobot tuman 3-chi sektor rahbari tashabbusi bilan yoshlarning bilimi va tafakkurini yanada kengaytirish maqsadida Zakovat intellektual o'yini ham tashkil etildi. Unda yigit-qizlar jamoalarga bo'lingan holda o'zaro bellashdilar. Murosasiz tarzda kechgan o'yinda aqlni charxlovchi va har qanday insonni mushohadaga chorlovchi mantiqiy savollar o'rtaga tashlandi. Zakovat intellektual o'yini juda qizg'in bahslarga boy bo'ldi. Madaniyat, fan, san'at, ma'rifdan savollar yo'llandi. Biz yoshlar barcha savollarga to'g'ri javob berishga harakat qildik. Yurtboshimizning tashabbuslari bilan o'tkazilayotgan bu zakovat o'yinlari biz yoshlarni ongimiz, shuurimizni egallab, kelajakda vatanimiz ravnaqiga o'z hissamizni qo'shishga xizmat qiladi. Bunday o'yinlarni ko'proq o'tkazilishi biz yoshlarni faollikka chorlaydi. Vaqtimizni mazmunli o'tkazish hamda ilm-fan sohasini rivojlantirish uchun muhim ahamiyat kasb etadi deb o'ylayman. 11 jamoa ishtirokida o'tkazilgan Zakovat intellektual o'yinida har bir yosh bilimi va zukkoligi bilan o'z jamoasi sha'nini himoya qildi. Savollarga tezlikda va to'g'ri javob bergan jamoa a'zolari g'olib deb topildi va tuman 3-chi sektor rahbari tomonidan diplom hamda pul mukofoti bilan taqdirlanishdi. Tadbir yakunida shuningdek intellektual o'yinda o'zining faol ishtiroki bilan qatnashgan jamoalar ham turli nominatsiyalar hamda esdalik sovg'alari bilan rag'batlantirildi. Ushbu bellashuvlarga yoshlar tomonidan juda katta qiziqish bildirildi va Zakovat intellektual o'yinini keng qamrovda doimiy ravishda o'tkazishga kelishib olindi. Bu zakovat o'yinlari juda shijoatli va juda yaxshi bo'lib o'tdi. Bu yerda biz o'z tumanimiz nomini, o'z mahallamiz nomini jamoamiz bilan himoya qildik va 11 ta jamoachidan faxrli birinchi o'rinda oldik. Savollar juda ajoyib bo'ldi. Hammasi o'zimizning tariximizga oid, keyin hayotiy savollar bo'ldi. Bu savollarning javoblaridan biz o'zimiz uchun ba'zi bir savollarga ibratli joylarni ham oldik. Bunday intellektual o'yinlar biz yoshlarning bilimini ortishiga va kelajakda o'z o'rnimizni topishga yordam beradi. Har bir o'rinlarga faxriy yorliqlar, esdalik sovg'alari va pul mukofotlari berildi. Buning uchun biz tashkilotchilarga barchasiga rahmat aytamiz. Bunday o'yinlar ko'proq bo'lib tursa, albatta foydadan xoli bo'lmas edi. Albatta, Surxon vohasida aholining bandligi-yu yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish maqsadiga qaratilgan bunday misollarni ko'plab keltirish mumkin. Ahamiyatlisi, hududda amalga oshirilayotgan bu kabi xayrli tashabbuslar yoshlarning chuqur bilim egallashi, pravardida esa hayotdan o'zlarining munosib o'rinlarini topishlariga xizmat qilmoqda.